Narsani qilaylikda va boshqa blogerlar ham bizga yordam berib yuborishsa, shu narsani mehnat muhojirlariga onlayn tarzda bitta bersangiz. Tushuntirib bersangiz. Strahovka yo'nalishlari bo'yicha odamlarga shu informatsiyalarni bersak, menimcha ancha foyda bo'ladi. Ikkinchisi, bu mehnat muhojirlari uchun onlayn kurslar. Bizda masalan Toshkentdan yuborishimiz mumkin sizlarga, sizlar o'zingizda elementar savollar, masalan muhojir kelganda pasport so'rashi, kimdan yordam so'rash kerak, shuni rus tilida o'rgatadigan qanaqadir kurslar qilsak, nima deb o'ylaysiz? Juda yaxshi. Savollarda, agarim bo'lsa, hozir katta muammolar yashirishyapti, bundan katta bitta muammo bor. Ya'ni biz bu yerda qonun bilmasligimiz, xalq oddiy misol. Bizga hozir nima yetishmayapti? Asosan yuridik xizmat yetishmayapti. Hozir bir nima birottasa, bir narsa bo'lsa, qonun kerak, yurist kerak bo'lsa, qayerga murojaat qilish bilmaydi. Shunga bir ko'rib chiqilsa-yu, masalan qanaqa desa bo'ladi? Bilaman, bunga katta pul ketadi yuristlar uchun. Ko'pchilik xizmat qilmaydi oddiy odam. Shunga bitta nima ko'rib chiqilsa, strahovkaga qo'shibmi yo atdeni birotta firma ochib turib, strahovka, ya'ni yuridik konsultatsiya qilib turib, misol uchun ko'chada bitta politsiya to'xtatsa, hamma dokumenti bo'lsa ham pulini olyapti. Shu paytda bilishmaydi. Masalan, kelib dokumentini tekshirib, pasportingni ber, men bilan yur deyishi bilan o'zi o'sha politsiya shu yerda to'xtab tur deb turib, menda buni bitta yo'nalishi bor, ya'ni o'zim ishlab chiqqanman, kak biznes plan yo'nalishida. Masalan, kelib turib, bu kishini to'xtatdi politsiya. To'xtatdi, masalan, yur ketdi desa, to'xtab tur. Bu kishi strahovka bor. Strahovkada yuridik xizmat. Hozir men yuristimga, bundan buyog'iga men dokumentimda problema bormi? Bor dedimi? Tagida men dokumentimni bilmayman, men hujjatni tushunmayman. Shunga men yuristimga telefon qilaman, yuristim bilan gaplashib ko'rmaydi. Kim gapirmaydi? Agar siz bir gaplasha olsangiz, gapiradi. Yurist ishchi bilan ular siz gaplashib, sinab ko'rdingiz uni. Biz buni sinab ko'rdik, ya'ni o'zimiz bolalar olib chiqib ko'chaga vlog qilishga harakat qildik bolalar, lekin mana soham bo'lmagani uchun buni prosta praktikada sinab ko'rdim, biznes yo'nalish bo'yicha to'xtatdi. Mayna-mayna dedi, haqiqatda yurist bor bizda, o'zim men tadbirkorman bu yerdan 2013 yildan beri. Xo'p, yuristim bor, ataylab o'sha telefon qildirdi, shunaqa bo'lyapti, men yurist bilaman. Yurishim biladi, men eshitmasam savolingga javob bera olmayman. O'zi shunday bo'lish kerak. Politsiya ushladimi? Men sen savolingga javob bera olmayman. Yurishim berishim mumkin. Advokatimni chaqiraman. Bu menga gaplash. Xo'p deb gaplashadi. Libbo yuraymi gaplashadi telefon bilan. Uni siz bilmadi. Gaplashyapti, men yurishman. Endi eshitmayman. Men yurishman deyapti. Agar uni hujjatida qanaqadir muammo bo'lsa, boraman. Agar muammo yo'q bo'lsa, 15 ming muhlat qo'yib yubor. Amalam xo'sinlar ko'rishdim, metroda ko'p joyda nimamiz bor. O'z boraman, aka, chora ko'ramiz. Agar noqonuniy ushlab turgan bo'lsan, deyish bilan 5 ming ta pul. Chunki uni hujjatini o'zimizning firmamiz bergan, o'sha biladi, hech qanaqa muammo yo'q, borishdan to'ymadi advokat. Masha butulmaydi. Moskvada provozachniklar bor, ular shu o'zbeklarga menga konsultatsiya bilan shug'ullanadi, lekin u provozachniklar Yevropa tomonidan qanaqadir grantlar bilan ta'minlanadi. Kim bilmaydi. Ularning niyatligi nimaligini bilmaydi. Lekin u holatda ular birinchi savol o'zbek telefon qiladi ularga, libo situatsiyada. Ular so'rab, qaysi adreningga yo'q ketyapsan deb so'radi. Qaysi adreningga yo'q ketayotgan so'r bilganmaga u dijurniga telefon qilib, hozir mana odam boryapti, ukam boryapti, akam boryapti, nimaga uni to'xtatishdi? Qonun to'xtatishdimi? Yo'q, shuna qilib dijurni chaqirib telefon qilib chiqishadi. O't to'pi to'g'ri, shu shunaqa bo'ladi. Bunaqa yuristlar bor. Juda ko'p. O'zbeklarimiz bilmaydi. Yo'q, bor deyapsiz. O'zbeklarimiz bor, lekin o'sha telefon qilsa ular bizga xizmat ko'rsatmaydi. Masalan, libo yurist, misol uchun, o'zini bilan o'g'ri o'sha yurist. Agar shu bitta nima ochib turib, tashkilot 10 ta yuristni bir joyga qo'yib, kak operator, misol uchun Sankt-Peterburgga 5 tasini, Moskvaga 10 tasini, misol 10 ta yurist qo'yib turib, shu xizmat doirasiga kiradigan, misol har bir bitta nima yo'nalish qilish kerakdi buni. Iqtisodiy tomondan qo'llanmasa bo'lmaydi. Baribir tushmaydi. Gapirayotgan takliflaringiz buni bizga birov qilib bermaydi. Shuni aytaman. Xuddi shuni. Misol uchun hech kim qilib bermaydi. Hamma gap borib pulga taqalyaptida. Yo, yana bitta narsa, endi finansirovaniya bo'ladimi yoki biz o'zimizni o'zimiz finansirovat qilishimiz kerak? Yo, endi har bitta narsa bor-da. Masalan, loyihalarni agar haqiqatan kerak bo'ladigan bo'lsa, loyiha, agar haqiqatan dolzarb bo'ladigan bo'lsa, bunga pul olamiz. Olmaz. Agar ajratilar, agar dolzarb bo'ladigan bo'lsa, endi biz hozir bu yerda ko'pmiz, har bittamizda har xil fikrlar. Har bittamiz bir narsani, bitta loyihani o'zimizcha to'g'ri deb bilamiz. Lekin uni maslahatlashgan holda, agar kelishib,
agar bu narsani qonuniy ravishda ko'rib chiqadigan bo'lsak, albatta yaxshi bo'ladi. Qonun tomonidan ham ko'rib chiqishimiz kerak. Bir tarafi, agar shu politsiyaga to'xtatgan momentda, agar shu hujjatlar hammasi to'g'ri bo'lsa, o'zimizni odamlarga yetkazish kerak, shu situatsiyadan to'g'ri chiqib ketishdi. Telefonni ko'tarib, mana meni yuristim bilan gaplash, meni yuristim bilan gaplash desa, nazorat ana shu momentda shu yuristga misol uchun problema bo'ldimi, uni nimasi bor, bazada chiqadi, telefon qiladi, familiya, imiya, misol yomon gapirishi mumkin, odamlar eshitmaydi. Yana bitta taklif, o'zingizni misol konsulstvani, o'zini atayni bitta kanal bo'lsa, shaxsiy kanali, shunda bitta qaror chiqarsa, misol uchun mana shu ish qilinglar desa, shundan olib turib bir kishi qilsa, odam ham xalq ham ishonadi-da. Hozir nima ko'p, mashinistlar juda ko'p internet orqali. Bitta qaror chiqarish kerak. Mana mashin. Undan blogerlar hozir siz aytingiz ham yordam beringlar dedingiz-a, u gap qolib ketaveradi-da. Agar u shaxsiy kanalingizga bitta nima mavzu chiqsa, u shart emas. Blogerlar o'zi ko'rib, har kuni shu mavzuni ko'tarib, "O, konsulsiyada mana dedi, buna dedi, buna dedi" deb o'zi olib ketaveradi. Bu to'plab turib, masalan, u nima shart emas, bitta ofitsialni. Odamlar ishonadi. Kichik bilan bo'ladi u ofitsialniy kanal, shaxsiy kanal. I qanaqadir muammo yo'q bo'lsa, kimgadir yordam berishlarini aytilyapti, misol tasdiqlansa shu yerda odamlar yordam ham beradi ko'proq. Mana shu aytib o'tmoqchi edim, mana shu blogerlarimiz tilni o'rganishlikka ko'proq chaqirishdi. Bu bloger degan nima degan bilasizmi? Bloger degan o'zining shaxsiy, agar bu blogerlar adabiy tilda gapirsa, davlat tomonidan masalan televiziyadagi gapirsa hech kim ko'rmaydi. Hech kim ko'rmaydi tilda gapirish kerak. Bu xalq tilida gapirish kerak, o'zi xohlaganini ko'rsatib beradi. U adabiy tilda gapirishlari asosiy maqsadimizdan, belgisilarni chaqirgan maqsadimizdan shu eng katta muammosida xalq bilan bo'lgan sizlarni fikringlarni kechirasiz, ma'lumot to'g'rimisiz? Budjet qilish kerak-da. Masalan, kecha ikkita bo'lat bilan qilardik. Ketma-ket bilan qilardik-da, 20 yosh komandayapti. Bularni bo'yicha ikkita bo'lsa Bunu yüzük okuyamayamam. Bunu yüzük okuyamayamam. Kimle müracaat kılıçlar? Sizler değil mi? Sizler bunu tamamen şu kalp maaşından budjet isek, kalp kalıcı şu bir ekit odam da sana, hemşirebden otursa, ekonomi de olabilirler. Adamın bu belki de. Sen ama blogerler de kolay. Yani bir tanesi. Yok, siz yapın, sıvır adam. Bize kiyken yaparım. Bize mesela bir tanesi bunu hiç gelemez. Hozir muammo juda ham ko'p. Buni o'zingiz ham bilasizlar, mandan ham yaxshiroq bilasizlar. Lekin hammasini hozirda hammasini hal qila olmaymiz. Sekin-sekin qilishimiz kerak. Hozir biz shu narsani qiladigan bo'lsak, siz aytayotgan narsa, bittasiga yordam beramiz, ikkitasiga yordam beramiz. To'rtta, beshtasiga, 10-chisiga kelib yordam bera olmasligimiz mumkin. To'g'ri. 11-chisiga, lekin o'sha 11-chi odam televizorga chiqib ketishi mumkin. Mana 10 ta tanishiga yordam berdi-chi deydi. Lekin manga yordam beryapti. Problemaga yarasha bo'lsa tayyorlab qo'yib ketaveraman. Shanga tayyorgarchilik ko'rib tekin-sekin qilishimiz kerak. Yana buni olishimiz kerak. Yana bitta savol, hozir bu yerda aytilgan narsalar iqtisodiy tomondan qo'llab-quvvatlanmasa bu bo'lmaydi. Buni hamma biladi. Yana bitta taklif kiritmoqchiman. Misol uchun Turkiyani olaylik, Ozarbayjonni olaylik. Ularda nima desa bo'ladi? Tashqi tadbirkorlar uyushmasi bor. Bu nima degani? Misol ko'pchilik aytishi mumkin, tashqi tadbirkorlar uyushmasi deganda, masalan, tashqi tadbirkorlar uyushmasi. Mana misol o'zingiz yaxshi bilasiz, tarixni yaxshi bilasiz. Turkiyani olaylik. Turkiya Germaniyada musofirlari deyarli bizdan ko'p bo'lgan. 7 million. Ularda shunday sistema bo'lgan. Misol uchun, siz yaxshi bilsangiz kerak, O'zbekistonga eng ko'p pul chetdan ishlab kirganlar tomonidan kiradi, xalq tomonidan. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash nima? Hozir bu yerda qonunni bilmaydi. IP olish bizga juda problema. IP olish uchun man 1.5 yil harakat qilganman, ololmaganman. Oxiri OAO ochganman, OAO'ni bilasiz, juda qimmat turadi. Yana nima? O'sha misol uchun qanday tadbirkorlik uchun? Uni xizmati nima? Uni xizmati hamma biznesmenlarni to'plab olib, masalan, yana bitta tashkilot qiladi, kim biznes qilmoqchi bo'lsa, yuridik maslahat beradi. Ha, keladi. Qanaqa biznes qilmoqchisan? Mana qanaqa biznes
Mana joyga borasan, mana pul, mancha pulim bor, pulim bormi? Ha, mancha pulim bor. Mana mana biznes qilsam bo'ladi, yo bo'lmasa qanaqa siz aytib o'tdingiz bo'ya. Startup. Xuddi shunaqa. Misol uchun, prezidentimiz ham Amerikaga borib, tashqi nimalar keladi dedi, kadrlar keladi dedi. O'z Amerikadan adashmasam, bu yerda kadr ko'p. Misol uchun programmistlikni olaylikmi? Internet sohasidami? Hamma soha bo'yicha, biznes soha bo'yicha ham. Chunki men bilaman, bu yerda O'zbekiston fuqarolari 1 yildagi daromadi 8 milliard rubl bo'lgan daromadi bor o'zbek biznesmenlar bor. Bular oddiy, men unaqa katta davlat tomonidan kelgan biznesmenlar yo'q, ko'zi ko'ringan biznesmenlarni aytmayapman. 8 milliard rubl oborot. Juda katta. Xuddi shunaqa tashkilot ochib, tadbirkorlar uyushmasa, buni baribir tadbirkorlar kontrol qilish kerak, bu davlat emas. O'zi prosta davlat o'zi mana shu ochina desa, o'zi davlatniki bo'ladi bu ish. Uni biz kontrol, misol tadbirkorlar kontrol qilsa, masalan bir kishi keladi, bu aka kelyapti, qani desa, menda 200 ming pulim bor. Misol uchun, biznes ochmoqchiman, magazin ochmoqchiman desa, kim bunga yordam bera oladi? O'zi. Ocha oladi, yurist bilmaydi, ipi olish bilmaydi. U tadbirkorlar nimasi, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, kimdir qanaqadir investor yoki bo'lmasa biznes qilmoqchi bo'lsa, unga yo'l ko'rsatish. Shu narsalar bilan faoliyatim bo'ladi. Bunga misol Turkiya bilan Azarbayjon, Rossiya bo'yicha biznes tashkil qilmoq bo'yicha hammamiz o'tib ketgan. Qayerga kirman? Shu ko'chadan mana shu ko'cha emas. Qarasang, men 4 Krasnoyarskga turaman, shu yerda turaman. Shu ko'chadan boshdan oxirigacha 3 magazin bor. Azarbayjon millatiga emasda. Produktlar magazinida. A nima uchun ularda tadbirkorlar uyushmasi bor? Bir-biriga konkurentsiyani nimalarni qo'ymaydi, misol uchun o'sha glavniy maydirish ketmaydi. Keladi, hammasi, ha, nima bo'ldi? Sen uni qilsan, buni qil. Tadbirkorlar uchun, men keladi, men biznes qilmoqchiman. A bo'ldi, nechta pulim bor? Mana manaqa. Mana yurist, mana hujjat ketadi, mana manaqa bo'ladi. Bizda yo'q. Eng glavniy asha. Shu blogerning takliflarini men davom ettirib, o'zim bir ikkita globalni bir loyiha bilan kelganman. Hozir sen vaqt qilmadim prezentatsiya qilishga. Ya'ni juda ham xohlardim-ki shu yerda eshitishlaringizni. Men o'ylaymanki, bu narsa turkcha bo'lsa, sizlar internetda bor. Birinchisi Xorazm viloyati prezidentining qarori bo'lgan, o'ylaysizlar, o'sha hokimlardan Xorazm viloyatiga umuman O'zbekiston Respublikasi viloyat hokimlari, rayon hokimlarini chet elda yurgan yoshlar bilan onlayn muloqot o'tkazish. Xorazm viloyati yoshlar ittifoqi bu narsaga hamma narsasini biladi. Nima deydi, ularda texnik tomonlar hamma narsa bor. Mana bizda Xorazmimiz 3 blogerimiz bor. Mana shu blogerlarimiz rayonlar bilan hokimlar bilan onlayn muloqotni yo'lga qo'yib bilsin. Mana texnik tomonlarni biz bunoq bilan agar ruxsat bersangiz, sizga ko'rsatib beramiz. Bu yerda endi rayon hokimi bo'lsa, mana savollar bo'lsa, hokim o'tiradi yoki yerdan muammo bo'lsa, kadastr va ichki ishlar prokuratura qanaqadir savollar, muammolar ko'tarib chiqqan xalqimizda. Masalan, sakpisi bo'lsa, masalan, Xorazmda 10 rayon bo'lsa, 10 rayon bilan hokim bilan muloqot. Xorazmdan bir juda ham ko'p xabarlar bizga. Ikkinchisi, bu nafaqat yordam yoki masalan bu muammolarni hal qilish. Bu yerda yana mana Xorazmda O'zbekiston Xitoy qo'shma korxonasi bor ekan. Ko'rasiz, katalogning 100 ming dollarlik masalan qanaqadir texnika bor. Shuni sizga Xitoydan Xorazmga bepul olib kelishadi. Bu narsa yana qanaqadir investitsiya olib kelish. Mana aytayotgandek, savdo sotib qanaqasi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotni yo'lga qo'ysa bo'ladi. Keyin biz hozir Xorazmni aytamiz, agarda shu yo'lga qo'ysa, biz Xorazmning blogerlar shuni atrofga qilardik-da, mana Surxondaryodan blogerlarimiz, Samarqanddan, Vodiydan blogerlar bo'lsa, keyin boshqa viloyatlarga borib shu formulani prosta atrofga qilardik. Hokimlar bilan. Mana shunga agar turtki bera olsangiz, juda ham yaxshi bo'lar. Biz bu narsani qildik. Qashqadaryoda qildik. Onlayn muloqot tamoyil bo'lsa kerak. Elchixonalar bilan, konsulxonalar bilan yoshlarimizni yig'ib, O'zbekiston yoshlarini yig'ib, Rossiya Federatsiyasi, Turkiya bo'ldi, Ukraina bo'ldi, Xitoy bo'ldi. Yoshlarni yig'ib, hokimlarga savol javoblar bo'ldi. Mavzu masalan, Germaniyadan kelgan ikkita yoshlarimiz hokimlar bilan uchrashtirdik. Hozir ular bitta parrandachilik bo'yicha o'zlarini biznes rejalarini qilishyapti. Bundan tashqari, ular juda ham katta yordam berayotganligi, parrandachilik yo'nalishi bo'yicha qaror qilib ko'proq foyda ko'rish bo'yicha yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda birga shu loyihani boshladik. Bu hozir ikkinchisi bo'ladi. Yanvar oyida ikkinchisini o'tkazamiz. Albatta, har hafta hokimlar bilan qilardik buni. Ikkinchi bizani eng asosiy mana taklif Xorazmda. Xorazmdan boshlasak, keyin boshqa viloyatlarga ham o'tardik-da. Ikkinchi loyiha bu agarda biz mana hozir biz konsulsiyaga boryapmiz, O'zbekiston delegatsiya keldi. Qaysi savolni berishimizni xohlaysiz desak,
90% bunu savol patent narxini arzonlashtirsin dedi. Yoki prezident bilan Putin uchrashuvini ko'rsak, patent narxini arzonlashtirsin, patent narxini arzonlashtirsin, patent bekor qilinadi deydilar. Lekin bu fantastika, Rossiya patenti hech qachon voz kechmaydi. Neftdan ko'ra o'zi ko'proq pul bo'lib keladi. Shuning bu alternativi bu Yevropada ish. Masalan, Yevropaga o'zi ishga ketmoqchi bo'lsa, masalan, menda rabochiy viza bor, men qanday qilib buni olishni qilishim mumkin, kompleksni. Lekin bu qanaqadir nelegal bo'lib qoladi. Agar hozir kimdir O'zbekistondan ketaman desa, faqat migratsiya orqali ketish kerak, lekin oylaklari juda ham past. Masalan, Polshada 400 dollar oylik, lekin o'zi top bo'lsa 1000 dollarga. Shuning uchun qanaqadir mana shu monopoliyani qaysidir jihatdan konkurensiya sozlab qilish uchun частный кадр агентствага ruxsat berilsa, men o'zim mana tajribam bilan bo'lishga tayyorman. Masalan, bir ruxsat berildi. Rossiyada rabotadachilar bilan ham boshqa davlatdan kontakt tuzib, marhamat, shartnoma tuzib olish mumkin. Narsa qilindi. Ikkinchidan yuridik masalalar bo'yicha. Sizlar ko'p hozir savollarni bularga beryapsizlar, ular soha mas'ul chiqib ketib qolasiz. Nimaki bizda O'zbekistonda tashqi migratsiya agentligi bor. Xolisda mana shu 19-yil birinchi kvartalda mana shu tavak platformasi ochiladi. Ularga ham katta mablag' ajratilgan, ular yuristlarni nayim qilib, ketdi 12-tacha yurist nayim qilish ko'zlanibdi. O'sha yerda biz meditsinskiy konsultatsiyalarga ham qilinadi. Mana shu katta sentr ochiladi, balkim o'shani harakat qilamiz, hammasini bitta joyda tashkil qilish. Hozir harakat qilmasa hammasi bitta joyda. Endi fikr ko'p, taklif ko'p, birdan hamma shuni qilib bo'lmaydi. Shunga байтапны хамасны кыламыз. Шу мен интернет окуган болсыйды керек, мен ташкы иштер, ойда ташкы миграция агентлигинде өзгерчилер болган, азыр рахбарияттыда. Ошо үчүн бул нерселер сал токтолуп калды. Болмосо өткөн жылы келген. Хабарлар бар биз октябрь, ноябрь ойда Красный Силота менен Гатчинадан 150 адам Өзбекстанга жоотуп алды. Чи фонд ачылган, фонд 25 миллион доллар коюлган. Şu fondan pulu alıp, belki bilet alıyorum. 150 adam gücüm kaldı. Yani kozmanşınlıkla uzgarışla bakan için bunlar size toktanıp kaldı. Peki ben şu 19. birinci kvartaldan başlayıp kayıt etkileyimiz. Başta kodda fond var, kodda pul koyulgen bileceğim. İmin amaçlık mesele o için. Yürüzik konsultasiya, medizinski konsultasiya, başka daha fazla. Öyle kozman uzgarışla uzun. Yengi rapor tayinlandi yaqinda. Balkim biz rejalashtiramiz, yanvar oxirida yo fevralda ular keladi Sankt-Peterburgga. Yana mana shunaqa yig'ilish qilamiz. Hozir qapqada aytganingizdek, Krasnoyarsk o'zi juda ko'p o'zbeklar yashayapti. Kechyapmayapti uyga. Juda ko'p bo'ladi. Hozir Krasnoyarskga murojaat qilsangiz, o'tdi. Biz oktyabrda 150 ta odam bo'lsa, hozir qancha hozir 30-tacha bo'ladi. Yana kelgan kunda tashlaydi, o'shab qolsa, siz olib ketdingiz, siz misol buni eshitdim men. Orqadan har kuni o'rganishdim, shu kishilar qachonlar bir kishi ham qoldi. Krasnoyarskda yana yana kimdir qo'lga tushadi. O'sha uchun aytdim-ku, mana shu katta fond qilingan. Lekin bu fondda ham qanaqadir to'g'ri ishlashimiz kerak. Kimdir imkoniyati bo'lsa, o'z bilet olish kerak. O'z bilet olib ketish kerak. Menki hozir butun fond mashinasi narsalarga ketib qoladi. Ertaga haqiqatdan yordamga muhtoj bo'lgan odam yordam so'raydi. Boqlanda ishga o'tib ketish kerak. Uni o'tib ketmasa kerak. Yo'q, to'g'ri aytadi. Biznes ko'proq e'tibor berib, borbarni o'rgatish kerak, biznes qilish kerak. Bu yerda osonroqdi. Boshqa tadbirkorlar uyushmasini qurib chiqish kerak. Yana bitta uzr xabaridan. Mana asosan fakt nima bergani, misol nima bergani misolida tashqi biznesni kuchaytirish, tashqarida biznesni. Misol uchun ancha usmon bo'lishi mumkin. Qanaqa gap foydasi yo'q hozir kunda. Chiqib ketib tashqarida. Ichkarida qachon tashqarida kuchaysa, ichkari o'zidan o'zi to'lanadi. Birinchi o'rinda tashqi biznesga e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Yana bilmadim, balki to'g'ri joyda gapirgandirman. Lekin
tashqaridan o'qib kelgan narsa bo'ladi, ichkaridan to'lish qiyin bo'ladi. Bo'lmasa, butun filmni uchun ata turk yaxshi bo'ladi. Ata turk 40 million butun to'plamni hammasi chetga yubordi. Rebutsidan kelib, boy bo'lib, Germaniyadan kelib ham filmni turk etdi. Hech qachon, misol uchun, O'zbekistonda tug'ilgan odam O'zbekiston uchun katta pul ko'rsatsa, yomon deydi, nima qilmaydi? Har tomonlama yaxshi, qanday Xitoy iqtisodiyoti rivojlanishi uchun ham 70-yinchi yilda yashab kelgan chet eldagi vatandoshlar bilan chet eldagi xitoyliklar bilan ishga yo'lga qo'ydi. Bizda shunga qarshi juda katta yo'l kelgan. Hozir bizda shu narsa bo'lyapti, vatandoshlarimiz O'zbekistonga pul tikishyapti. O'zbekistonga pul tikishyapti, to'g'ri. O'zbekistonga pul tikishyapti. Biz mana hozir sizning yordamingiz bilan yana boshqalar ham bor bunaqa loyihalarni ko'paytirishimiz kerak-da. Aytamanmi, muammolar juda ham ko'p yigitlar. Biz o'shaning uchun ham sizlarni chaqirdik. Ruslar bir gapi bor, azim polini bo'y deydi-ku. O'shancha agar birlashib, agar shu narsalarni birga qiladigan bo'lsak, juda ham katta ishlar qilgan bo'lardi. O'shancha sizlardan yordam so'rab, sizlarni iltimos qilib, tashakkurlar Sankt-Peterburgga mankeldim. Ruslar kam gaplar bor, shukr qilinglar. Albatta, bunga yordamingizga mashhur. Hozir ko'p bizani fuqarolarimiz bilan qanaqadir muammolar turibdi. Bunu bize internetten Toshkent'den Kunus ya başka yani yok ki MCS'de çok haklı sadece çocuk bana işte kabul edin. Fakat da o değildi. Ama şimdi sadece bir çocuk informasyon gibi oldu. Belki bizden bloggerlerde informasyon gibi oldu. Size de başka bir malum oldu. Ben Yerminin bir duvar gelmiyor, bize bir paralel bir yeri. Eğer hakikaten maşallah. Yine, sonra bir şey var. Resulsan benim koseniz, hayal yumur olacak. Ha, hayal yumur olacak da çıkmam. Masana kimdir bömek olacak, kimdir kesaz. Ha, bunlar sana halk klaslar mı? Masalarda yan var. Hayır, bir sülçesi değil mi etalar? Yok, yok, yok. Ben bunu maalesef, haber veresine maşallah. Kolab buldu. Yok, biz güçleri haber veremiyoruz. Yanaşı. Bir kömür olacak da içeride, şu masalar bu içeride. Yordam şu yordam yordam uzun gapinar bo'ldi. Yordam, yana yordam, yana yordam. Yordamga nima kerak? Shu yo'nalishda o'zini yo'l qo'ysalar bo'ladi, strahovka, hamma uchun strahovka. Bu strahovka, rossiyskiy strahovka bu aytishyapti, bir joyga o'tadi, bir joyga o'tmaydi. Kimdir boshqa joydan oladi strahovka bo'lmas. Strahovka aytganda, faqat ham majbur pul sotib yo'q. Yo'q, mana shu hali esimdan chiqib muttaq qo'yamiz. Mana blogerlarimiz ham o'tiribdi. Baba sizlarga podpishkangiz yoki telefondan murojaat qilsam, mana mana birlashtirib qilishtirib nima qilish kerak shunday holatda? Mani taklifim, birinchi audio video fiksatsiya, agar unaqa imkoniyat yo'q bo'lsa, ikkinchi qavatda transportning politsiya bor. Shu yerga ariza yozish kerak. Tushunmasam, chunki bu sizning zo'rsiz. Bilasiz, yo'q. Kirdim deb pasportimni ko'rdik, bo'ldi keturing dedi. Nimani ko'rding hozir dedi. Shu aytsam savolimga javob bera olmadi. Bo'ldi keturing siz, keturing. Ha, aytdim, zani qancha birinchi marta Rossiyaga ketayotganda bor. Ularni ushlab olib, o'sha yerda gaplashib o'tirishdi hammalik. Strahovka masalasiga Beeline'dan strahovka sotib yapti. 500 rubl, 1000 rubl. Mana shu Pashaga qarshi. Konechno bansaga qabul qilmaydi. Yaqinda bir haftalar o'tib qoldi, shu video chiqarganimda Pashaga qarshi. Uni dobrovolni o'zingiz sotib olyapsiz, shuni siz sotib olishdan oldin birov bilan boring tushunadigan. Agar shuni o'zingiz dobrovolni shuni qo'l qo'yib sotib olyapsiz, uni sizga majbur bo'lib. Bu narsani muammolarni qo'yib yuborish kerak. Yana bitta savol bor, muammolarni yo'qish kerak. Bor. Patentni ko'rsatib o'tgan. Qanaqa konkret firma sotib olishdan
patentga topshirganda har bir mana dokument chiqarib kelganlar o'zlariga bog'lib, o'zlariga bog'lib bo'ladi ular militsiya ko'radi, militsiya ko'rganda yuqib qo'yib yuboradigan, lekin hech qanday yuridiskiy silaga ega bo'lmagan, mana politsiya borganda 4 millionlik bazaviy ustrof kompaniyasi strofkasini beradi. Agar ozgina insof bo'lsa, komplet o'tdi, biz ham fuqaro. Mana shu aeroport tug'masam, keyin patentga topshira olmayman, borib imnomachiga ketaman. Bu nuansi bor. Agar bu Ima strahoy kompaniya bu mana shu yigirma sentrni Krasnotekstdagi filialini boshqa o'tiribdi. Shu strahovka bilan borsangiz, buni bepul bir yilga cho'zib berishadi. Buni ham ko'pchilik fuqarolar bilmaydi. Agar aeroportda olsangiz 1600 rublga robota deb olsangiz, shuni o'zingiz qilsangiz patentni, buni bir yilga bepul cho'zib berishadi. O'sha yigirma sentrni o'zi. Lekin siz aeroportdan uchalik strahovka kompaniyaga murojaat qilsa bo'ladi, boshqa strahov kompaniyani cho'zib bermaydi. Yo'q, o'sha strahovkani filiali bor, yigirma sentr. Agar siz boshqa pasimga murojaat qilsangiz, shu o'zingiz. Masalan, bo'yicha, masalan, blogerlar hammamiz osiyda bitta videorolik qilib, odamlarga ma'lumot sifatida bersak bo'ladi, to'g'rimi? Hozir shu ma'lumot ketyapti. Hozir mana shu ma'lumot ketyapti, odamni biladi. Bu narsalar mumkin emas. Haqiqatan adabiyot rahmat aytayotganda qanaqadir birgalikda 3 yil deb pasovbega o'xshaganda, unda bu situatsiya o'rnini ko'rsatib, sozlatsa. Buni biz deroliyiz. Buni biz deroliyiz. O'sha 1 minutlik, 2 minutlik videorolik qilib beraman. Ha, reklama qilib beraman. Shu narsalarni tarqatishda sizlarga yordam beraman. Nuanslar shu qadar kattaki, mana 800 ming deyapti, 800 ming 500 ming. Lekin u yerda kriteriyasi bor, 5 kundan keyin ishga tushadi. Politsiya to'xtatadi, qonunga asoslanib so'raydi. Sen kelgan kuningdan strahovkang bo'lishi kerak edi, bir muddat zapret qo'yadi. Lekin bu zapreti noqonuniy, qonunda yozilmagan, kelgan kuningdan deb. Shu chet el fuqarolarga strahovka bo'lishi kerak deb olgan. Qaysi bir qonun bor, ular shu qonunga asoslanib, lekin federal qonun bor, buni bekor qiladi. Yana mezunlar oddiy qonun bor, buni bekor qiladi. Bu ham qanaqadir nuanslar juda ham ko'p, buni rolik qilib chiqarsa bo'ladi, yuristlar bilan maslahatlashsa bo'ladi. O'sha zapret deportlangan, bekor qilib o'tirgan praktikada bo'lishmoqqa yuristlar internetni yozsinlar. Bu haqiqatan strahovkani o'zi strahovka narxlari masalasida kecha biz ko'rdik, o'sha aeroportdan olingan strahovkani bandlari i plus Massivizdan olingan 650 rublga VTBni strahovka bo'lishi. VTBniki balatroq, ham narxi arzon, ham punkti ko'proq. Ammo uni demak, qonunni buzib ham aeroportga majbur qilib sotishyapti ekan. Xo'p, insof bilan sot. Bandini ko'paytirib qo'y. Mana 650 rublga olasan. Прямо там написано, что при первой помощи вы просто покажите страховку. Если вам не окажут помощь, свяжитесь с нами. Прямо номер его опасно. Что телефон кусает? Кететкан скроет хайтера. Мана акиаматкане 500 рублей, а на 400 рублей билайн страховку. Билайн страховки кампания. Ама суд телефон Аллаха. Аллах паса, понимаешь? Ola strahovka sotish huquqi yo'q. Endi masalan da, aka men prosta masalan olaman. Shuning uchun ola ega bo'lsa shu sponsorlardan strahovka sotib, o'zi finansiya qilsa bo'ladi, aynan mana bu yerda agar umumiy xulosa qilib, umuman ishni qilishga tayyorlangan bo'lsa, shuna global bir strahovka kompaniya bilan dogovor tuzib, shuna qilsa bo'ladi. Kelib sponsorlardan sotib olsa, masalan, sponsor orqali mana strahovkada shartnomamiz borib olinglar. Aeroportdan to'g'ri chiqadi, boradi strahovka oladi. E shu narxni ham nima qiladi? Pardon. Sizni savolingizga to'liq javob olmadingiz. Strahovka o'ziga kerakmi dedingiz-ku birinchi shu. Kerak. Shu aeroportdan berilayotgan. Sizni ko'chada militsiya to'xtatsa, ko'radim. Qaysi datada kirib kelgansiz? I sug'urtangiz olingan datasini sanalmay qoladi. Agar ikkalasi bir kun keyin strahovka bo'lsa, ana shu ham o'zi qonuniyni deylar, lekin yozmotor aytasiz. Lekin masalan, surat qo'yibsiz, o'tgan bo'lsangiz, siz 6 oy oldin kelgan bo'lsangiz, hozir yangi bo'lgansiz. Bu narsani hech kim isbotlab bera olmaydi. Bu noto'g'ri narsa. Strahov polis masalan, vaqt o'tib ketdi. Bundan oldin bor. Masalan, birinchi kelayotgan odam, masalan, birinchi kelayotgan odam, xo'p, birinchi keladigan odam bo'lsa ham, keldi deylik, bir oydan keyin masalan, proverka qilyapti. Lekin strahovka hozir olgan. Bir oylik strahovka ham bo'lmaydi. Yo, hozir mana hozir kelib yo'ldi. Borguncha to'xtatib ketishingiz. Ha, bu bilmas ham bu 3 kun davomida kirishga mumkin emas, yana даже strahovkani o'zimiz bilan olib yurishimiz ham shart emas ekan. Yo'q, qarang, shu gap to'g'ri. Shu bo'lishi mumkin, lekin ko'p aeroportlarda kuzatilyapti, politsiyachilar shu data to'g'ri kelmayaptimi, strahovka olinmayotganidan sizni kelgan kuningiz bo'ldi уже siz politsiyada. Shu bilmaganligi uchun. Agar siz ana shu provani o'zingizni provangizni so'rasangiz politsiyachilardan undan yomon bo'ladi. Yo'q, so'rash kerak, ajratish kerak bo'ldi. Fakt ko'rsatish kerak. Fakt unga sizga ruxsat bor, migratsiya karta bilan. Men o'zimni tajriba qilib ko'rgan faktlar politsiyachilar bilan hech qachon shart emas. Meni mana to'g'ri
Agar shu politsiyaga xohlasa sizga bir nima qilishdi, qiladi. Mana sizlar bloklarni, mana shu gapni gapirib o'tasizlar, o'rgatasizlar. Lekin blok qancha o'qib sizda podpisch? Ko'plar internet yo'q stroykada ishlaganlar, balki kirmasligan mumkin. Mana shunaqa narsalarni qanaqadir pamyatga qo'yib bir varo olgan sizga beringlar, mana shu konsul prium bo'lgan bo'lsa ham bu yerda yopishtirib chiqaman. Rasmiy chetga qo'yib ham qo'liga beraman. Bizga konsul kuniga 200 ta odam keladi. Ha, bu ham. Bizga varo ishlaydi. Ko'proq rasmiy Рахмат сизге, Сонтор бабам. Рахмат сизге. Рахмат.